Savol: kimki Allohni pastga uradigan ishni qilsa yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni pastga uradigan bir ishni qilsa, bu odamning hukmi nima degan savol ekan. Bu odamning hukmi aniq kofir bo'ladi. Bu kofirligi hamki, ya'ni murtadlik bo'lsa, misol oldin musulmon bo'lsa, keyin murtad bo'lgan bo'lsa, murtadligi katta murtadlikdan hisoblanadi. Ya'ni o'ldiriladi. Ya'ni haligi Allohda shak qilib qo'ygan odamni kichik murtad deb aytdi-yu, bu odam nima qilinadi? Yangidan tavba qiladi. Yangidan islom dinini hijrat. Lekin tavbaga majbur qilinadi. Ammo bularda nima qilinadi? Tavba qilsa ham keyin o'ldiriladi baribir. Chunki Alloh va Rasulini pastga urishlik bu narsa katta murtadlikdan hisoblanadi. Yoki misol so'ksa degan singari.